inson sifatida sizni ko'rgim keldi. Og'ir masala ekan. Siz qahramonlaringizning hayotini boshqarasiz. Sizning hayotingizni kim boshqaradi? O'zingiz istagan narsaga moyillik ozgina boshqarib turadi deb o'ylayman men. Yana olomonni o'ylayapmiz. Olomonning gapini nazar pisa qilmaydigan darajada kuchli iroda bo'lish kerak. Bu hammaga nasib qilavermaydi. Abduqayyum yo'ldoshining zabardast yozuvchi bo'lishi uchun nima kerak? Hech qachon zabardast yozuvchi bo'la olmasa kerak. Balki mana shu niyatning o'zi noto'g'ri hozir. Birorta odam siz haqingizda yomon gapirmadi. Oshirib yuborishgan shekilli yaxshi tomonlarni ko'rgandir, yaxshi odamdan so'ragandirsiz. Xato bilan gunohning farqi bormi siz uchun? Xatoni kechirish mumkindir. Gunohni kechirib bo'lmaydi deyish kerak. Qo'li kaltalik bu dangasalikning oqibati emasmi? Yangi zamonning qarashlarida kapitalizm qarashlari paydo bo'la boshladi bizga. Qo'li kaltalik dangasalik. Shunday yashash kerakki, borasini davom ettirasizmi? Shu oxirida yashadim degan paytda odam qizarib ketmasin. Uyatdan, xijolatdan yolg'on gapiryapman, falon deb to'g'ri qildim-ku degan. Assalomu alaykum. Efirda ikki ish orasi ko'rsatuvi va bugungi mehmonimiz O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan madaniyat xodimi, yozuvchi Abduqayyum Yo'ldoshev. Ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Hayron bo'layotgandirsiz, nega meni taklif etishdi bu ko'rsatuvga deb. Asosan ancha katta yoshdagi odamlarni taklif etardik. Sizning asarlaringiz o'qimishli, oddiy, milliylik ruhi ufurib turganligi yoqadi. Shaxs sifatida sizni ochgim keldi. Inson sifatida sizni ko'rgim keldi. Og'ir masala ekan. Og'ir masala. Samarqandning Qo'shrabot tumanidansiz. Nimagadir politexnika institutini tugatgan odamning yozuvchi bo'lishi bu tasodifmidi yoki bolalikdan yozuvchilik bor edi-yu, institutga kira olmay, keyin boshqa yo'nalishga o'qishga kirdingiz? Endi bolalikdan bo'lgan to'g'ri. Yoshida kim yozmaydi, kim she'r yozmaydi? Tog'larda. Tog'larda. Bolalikda ko'proq cho'lda o'tgan bo'lsa ham, tuman gazetalarida chiqqan she'rlarimiz maktab paytida Gulxojonlar bir katta fantastik qissa chiqdi, Xudoy bir degan oq yo'li bilan. Lekin fanlarni baribir yaxshi ko'rardim. Maktab paytida bo'layotgan olimpiadalarga qatnashgan, ximiya bo'yicha matematika eng yaxshi fanim edi. Lekin to'g'ri gap, jurnalistikaga birinchi yil kelganmiz. Hujjat topshirib 2 soat o'qiganman. Jurnalistikada ya'ni mandat bo'lardi, bizning 4-ta imtihon bo'lardi. 4-ta imtihon bo'lardi, mandatdan o'tish. Familiya chiqdi, ichkari kirdi, rektor tabrikladi, dekan tabrikladi. Dunyoda mendan baxtli odam yo'q, o'tiribmiz. Keyin 2 soatdagi o'rni turgan paytimizda bir domla 4 kishi qolsin dedi, 4 kishi qoldik. Adashmasam 3 yigit, 1 qiz. Sizlar o'tmagansizlar dedi jurnalistikaga. Endi yosh yigit maktabda endi bitirgan qishlardan kelgan chiqib ketdik. Ertasi kuni kelib hujjat so'rasam rektorat topshirib maslahatim, sen o'tgansan dedi. Fakultetga borsa o'tmagansan dedi. Bir 3 kun avvalo bo'ldim, hujjatni berishmaydi. Keyin 4-chi kun baramal oldim hujjatni. Endi qaytib ketdim shu bilan. Nima uchun qabul qilishmagan ekan? O'rin ko'payib ketgan deyishdim. Har xil gap bo'ldi endi. Bu yerda endi balingiz yetmagan. Balda mandat familiya chiqqan. Ha. Ha, tabriklashdi, aytdi, familiyalari bor edi. Pul bermagansiz. Yo'q, pul ko'payishga biz ham o'payishlar toza bo'lganmiz. Ideal ko'ringan jurnalistika. Aytaman, kecha qishlardan keyin bola adolat haqida tasavvur yo'q. Ayniqsa jurnalistlar ko'tardi. Bir yozuvchilarni bilasizlar, millat vijdoni, xalq vijdoni jurnalistlar ham. Shu demak, munosib ko'rishmaydi. Qaytib ketdim, keyin bir tuman gazetasida ishladim. O'sha paytda bilsangiz, siz o'qigan bo'lsangiz, agar shu jurnalist fakultetining bolalari oqilni tumaniga paxtaga borishardi. Men tuman gazetasida ishladim, borib gaplashdim. Qarasam, xalqlarda juda buyuk shaxslar emas. Men o'ylagancha. G'ayrilgan bor-ku baribir endi. Keyin o'ylab qarasam, albatta jurnalistika o'qishartmi degan bir fikr paydo bo'ldi. Ayniqsa tuman gazetasida ishlagandan keyin. Qarasam, o'zimiz qator odamlar oddiy, har xil yaxshisi bor, yomoni bor, endi bir g'ayriliklari ham bor, yaxshi buyuklari ham bor bizning nazarimizda. Oldi biz gapirilmay turgan ijodkorlar ham bor. Keyingi yil bir aniq fanlar ustunligiga polteniya hujjat topshirdim, o'tib ketdim. Qarang, o'sha paytlari 5 yil polteniya o'qib, yonimizda jurnalistika fakulteti. Foydasi tegdimi? Men nazarimda ancha. Umuman keyin o'ylab qarasam, haqiqatdan ham 5 yil nimaga o'qirdim men. Mana bugungi jurnalistikani qarang, biz ertalab qahramonimiz uyiga tashrif buyurganimizda quyosh chiqib kelardi deb boshlanadi. Tashrif buyurish so'zining ma'nosiga qat'iy yetmir jurnalistika kelib ketdi. Albatta, ich qaraliqdan emas, to'g'ri ma'noda aytyapman. Polteniya yaxshi tomonlari shu bo'ldiki, ko'proq biz rus tilida darslar bo'ldi, adabiyotlar rus tilida bo'ldi, o'qishimiz rus tilida bo'ldi va deyarli 4-5 yil mobaynida u paytlar amaliyot deyishardi, o'sha ko'proq Rossiyada bo'ldik. Men deyarli 3 oy
Таганрог шаҳрини биласиз, Чеховнинг юртида. Ҳар бир кўча, ҳар бир бинода Чеховнинг ўзи бор. Мана шу ерда 3 ой юриб Чеховни ўргандим. Қайтадан кашф қилдим ўзимча асарларимни ўқиган пайтда. Кейин энди табиики Толстой юртига бориш тўғри келди. Шушинни юртида 6 ой ўлкасида деярли 2 ой юрдик. Шушинни ўрганишга тўғри келди. Асарларни ўқишга жойини кўргандан кейин. Ва одамларни ўрганишга баробар Палтеник юнси яхши экан, чунки заводда ишлади, фабрикада ишлади. Оддий ишчи одамлар гаплаштирган пайтингизда yaqiqatan obrazda paydo bo'ladi. Gaplari, fikrlari, quyma fikrlari bu hayotni endi olib qo'ygan paytda. Siz haqingizda surishtirdim. Doim xo'p deydigan odam, doim hali birorta odam siz haqingizda yomon gapirmadi. Yo cho'rt kesar demadi, yo jahlini ko'rganmiz demadi, yoki mana adolat gazetasida ishlaysiz. Yoki biror marta baqirib qichqirganini ham eshitmadik. Har doim yaxshilik qilishga harakat qiladigan odam deyishdi. Yaxshilikni ham tovoni bormi? Bora bersa oshirib yuborishgan shekilli yaxshi tomonlarni ko'rgandir, yaxshi odamdan so'ragandirsiz. Hayot bu. Ziddiyatsiz hayot bo'ladimi? İşte, ijodda, hayotda bir xil bo'lib qola olmas hech qachon. Men nimagadir ko'pchilik jahl tez asabiy deyishar, bugun birinchi marta sizdan eshityapman shu gaplar. Bir-biriga to'g'ri kelmadi shekilli. Tez jahlim chiqib ketadi ayniqsa mana bu. Jahlingiz chiqqanda nima qilasiz? Baqirib chaqira olasiz odam o'zidan. Farz bo'shatib olish kerak-ku. Usiz iloji yo'q olib qo'ygan paytda. Lekin esdan chiqarish harakat qilish kerak albatta. Butun endi umr jahl qilib nimadir shu bilan yashay olmaysiz jahl bilan olib qo'ygan paytlari. Ko'pchilik nimagadir jahlim tez deyishadi. Birinchi marta sizdan eshitdim shu gapni. Yaxshi aytaveraman endi menga aytishdi. Yumshoq odam ekanman. Ishxonada ham boshqada sal talabchanroq deyishadi. Qaragan paytlarida ko'p jurnalistlar ham kelib intervyu bermas ekansiz. Ko'p intervyu ba'zan bergingiz kelmaydi. Intervyu berganda ham aytar ekansiz. Necha minut gapirishim kerak? Ha, gap. Aynan shu minuti to'g'ri kelganda to'xtar ekansiz. Endi vaqtimiz tig'izda. Biz endi yosh o'tgan sayin bilasiz, endi umrga teskari proporsiya vaqtimiz. Vaqtim foydalanish kerak. Ko'pincha bema'ni vaqtlarga o'tib ketadi. Yig'ilishlar borasi, intervyuda bir juda endi jurnalistlarga xafa bo'lmasin-ku, shu qadar primitiv savollar ba'zan beriladi. Vaqtingizga achinib ketasiz. Qo'ya qoling shu gaplarni istagan narsadan olishing mumkin. Yo umuman bir qatoriz o'qimasdan kelib, biz ijoz haqida gaplashaman degan bir jurnalistlar bo'ladi. Bora qoling endi shu jam men chiqishim shart emas deb bir gaplarda gapirasiz yumshoq bilan. Yaxshi tushunmasa endi bora qol deb qattiqroq gapirasiz. Men intervyu berman, vaqtim yo'q deysiz. Bu az bora vaqt qizg'anganlikdan u ehtimol o'sha jurnalistni vaqti bo'lmagandir o'qishga qizg'anmasdir men narsalarni o'qish u ham tushunishi kerak lekin bari vaqtimiz biz boyligimiz bitta boyligim o'zi vaqt ham endi u ham sochib yuborsam ko'chaga unda nima qoladi qo'limda vaqtingizni qanday belgilaysiz reja tuzasizmi ertalabdan ertalab tuzib bo'lmaydi men bir kun avval tuzasiz fasllar bo'yicha ko'proq tuziladi men odatda kuzda qishda bahorda ishlayman yozadigan paytim kuz bahor yo'q qishda ayniqsa ko'proq kuzda qishda bahorda o'sha paytlari hech kimga gaplashmaslikka o'sha intervyularga bormaslikka intilaman yozda endi mana kun issiq payti bilasiz ko'proq qo'lizmda tartib keltirishga asarlar o'qishga tarjimaga ko'proq vaqt shu payt sarflanadi bir uch fasl o'zimniki degan paytda bu iloji boricha hech kimga raham ko'rmaslikka yozishga o'qishga yolg'izlikdan huzurlanasiz o'sha payt ijod endi yolg'izlik bilan baribir ishmish hamohang bo'ladi bo'lmasa birovni yonida o'tirib bir narsa yozolmaysizku choy ichib gaplashib turib endi hamma hal ketsa kerak bu retsept emas o'zim misolimni aytyapman endi shu yolg'iz qolib 11 dan keyin boya qog'ozmi yonma yon qilsangiz eng ilohiy lahzalar buni kimga bergingiz keladi bu vaqtni kim bilan ham ko'rgingiz keladi o'sha Bahodir aka yo'ldoshni gapini yaxshi ko'raman repetitsiya payti sahna asari premyerada bo'ladi spektakl degan gapni yozgan paytingiz jarayoningiz ilohiy lahzalar bu sizniki bu asar chiqqandan keyin bu tanqid shu yoqqa tortadi bu yoqqa tortadi bu keyingi jarayon sizga uncha hatto qiziq emas yozish jarayonining o'zi endi yana bir aytaman bu o'zimni fikrlarim endi umumiy retsept sifatida qabul qilish kerak emas hammada har xil ketsa kerak ba'zan unday ba'zan bunday kimdan andoza olasiz ko'p juda ko'p hatto shu qadar andoza olishga odamlar ko'pki ba'zan uyalib ketasiz ularga andoza olishga ulgurolmasangiz mana endi adabiyotdagi ideallarimiz men o'zimniki Dostoyevskiy tabiiyki bu albatta Goethe o'sha Goethening iztiroblarini o'qib odam bo'lganman Dostoyevskiyni ko'pgina yoshlarimiz
hatto tengdoshlarimiz tushuna olmasligining sababi nima dedi? Yo'q, juda oddiy, nima tushunmasligi. O'qimaganda o'qisa tushunib olishadi. Telba nimasini tushunmasligi mumkin edi bu. Maktab balasi ham tushunadi. Biz 9-10 sinfda o'qiganmiz, navbatlar. Bolalar navbat turishadi, telbani o'qish uchun tezroq bo'la qol, tezroq bo'la qol. Nimasini tushunmaydi olib qaragan paytda. Aka Karamazov nimasini tushunmaydi? Ruscha o'qimasa, o'zbekchasi bilan olib qaragan paytda. Bu bahona bo'lib qaragan paytda. Faqat dastga tushunish mumkin bo'lmadi. Go'zal dunyoni qutqaradi deyapti. Shuni tushunish mumkin emasmi? Go'zallik nima bu? Go'zallik ijod. Go'zallik shu ijodga intilish, go'zallikka intilish. Ijodga intilgan odam go'zallikni yaxshi odam bo'ladi. Dunyo qutqariladi degan narsa. Qancha yovuz bo'lib borsak, shu dunyo shu qadar tez tugaydi degan. Dostoyevskiyni tushunmayman degan gaplarni men uncha hazm qila olmayman. Ko'pincha nimasini tushunmaydi buni? Oddiygina narsa bo'lib qaragan payt. 2-2 4-ta asab o'qish kerak. Bir o'qigan tushunmas, 2 marta o'qish kerak, 3 marta o'qish kerak. Go'zallik haqida gapirdingiz hozir, alvido go'zallik. Sizning yozgan ajoyib bir qalamingizga. Haqiqatan ham hayotda shunday narsalar borki, bizning kuchimiz yetmaydi. Biz o'zimizni ojiz his qilamiz. Nimalar oldida siz o'zingizni ojiz his qilasiz? Ko'p narsalar oldida. Ko'p narsadan voz kechish kerakmi-kan shu? Deylik, ayrim narsalar uchun o'sha go'zallikdan ham voz kechish kerakmi? Go'zallikdan voz kechib bo'lmaydi. Deylik, o'sha ayol misolida. Bu ayol endi men o'zimni qahramon deb aytganiz, hayotda ko'rgan, bilgan, biz afsus chekkan, biz shu kelin bo'ldi tushgan. Go'zallikdan voz kechdik, shu to'g'rimi? U kechdi. Nima uchun voz kechdi? Nima uchun voz kechdi? Kim uchun voz kechdi? Muhitni qarang, olib qaragan paytida. Uni o'sha hikoyani o'qigan bo'lsangiz, ko'rgandirsiz olib qaragan paytida. Hatto she'r yozib desam, o'zidan mazaq kuladigan olib qaragan paytida. Qanaqa chiroq olamiga yo'liqib qoldi. Yozgan narsadan yashirib yuradi. Shu qadar ko'p mazaq qilishga, hatto yozganlarni buklab-buklab olovga tashlagan paytida, hatto yengil tortadi. Mana yaxshi qilding, endi to'g'ri qilding. Chunki endi ular qatori bo'ldi. Qarang. O'sha didsizlik, saviyasizlik o'ziga qanchalik ko'p odam tortsa, shunchalik ishadi, semiradi. Bu tabiiy holat. Yomon odam qancha yomon odam ko'paysa, xursand bo'ladi. Yagona ajralib turgan, kimdir ajralib turgan, shaxs sifatida paydo bo'lgan narsani olomon qabul qila olmaydi. Bu nimaga ajralib qoldi deydi. Nimaga biz qatori emas, nimaga biz tengi emas, nimaga bu kitob o'qiyapti, nimaga shu go'zallikka intilyapti, nimaga bunarsa yozayapti. Undan ko'ra borib o'sha hikoyada yozilganday sigirga o'tursin deydi olib qaragan paytida. Bolalariga qarasin deydi olib qoldi. To'y marakaga chiqsin borib turin deydi. Nima uchun bu yozayapti? Shu yozishni o'zini tasavvur bo'lmaydigan darajada shu olomonga olib qaragan paytda. Bu butunlay boshqa narsa. Bu hatto ular uchun bir dahriylikdek. Nimaga bu yozayapti? Nima yozayapti? Degan bir fikr paydo bo'ldi. Nima uchun yozmayapman degan, nima uchun yozayapti degan bir narsa. Olomonning fikrini qarang, olib qaragan paytda. Olomonning fikri dahshatli fikr. Men yaxshi ko'rgan Dostoyevskiyga mashhur o'sha Karamazovlarda bor-ku, inkvizator haqida rivoyat olib qaragan paytda. Olomon dedi. Hattoki avlodlarni yo'q qiladi dedi. Olomonga nom ber dedi. Nom bersang, Saloyih Salomdan voz kechadi dedi. Chunki olomon shunga muhtoj. Men ular olomon yashirgandan men bo'lib beraman deyapti. Va o'sha olomon meni boshga ko'taradi deyapti. Isoni emas olib qaragan paytda. Chunki isolarga zahmat olib keladi, mashaqqat olib keladi, tozalanish olib keladi. Ha, olomonga u narsa kerak. Olomonga shu el qatori bo'lish, hamma qatori bo'lish kerak. Bir xil qolipda odamda bo'lish kerak. Va go'zallik shafqat tarzida toptaydigan eng katta kuch aslida olomon olib qaragan paytda. Shafqatsiz tarzda vahshiylash toptaydigan kuch. Shuning uchun bizda shaxs ko'paytirish kerak. Qaragan paytingiz o'zining fikriga ega bo'lgan shaxs katta osmon to'ntarib yuborib, ariq qazib suv olib kelish shart emas. O'zini o'zligini saqlab qo'ygan bo'lishi kerak. O'zligini saqlab qolishni o'zligi shakllangan bo'lishi kerak. O'sha shovun yaxshi gapi bor. Nimaga hamma o'zligimni kashf etaman desa, o'zligini yaratib ol deydi. Insonning hayoti o'zligini yaratish uchun berilgan olib qaragan paytida. O'zligini yaratgan odam xuddi bino ustiga fundament deymiz, asos ustiga bino qurganday, asosi mustahkam bo'lsa, o'zligi bor bo'lsa, uncha muncha chekinavermaydi. Voyal chekinishga majbur bo'ldi. Usiz bo'lmas uni hayoti, qarang, tasavvur qilib ko'ring, zahar. U qanday kechqurun uyda yotadi olib qaragan paytida, eri tushunmasa olib qaragan paytida. Qaynonasi tabiiyki tushunmasa. Ko'pincha ajralishlarning asl sababi ham shu. O'sha muhitga, o'sha qatlamga ko'nikmaslik, o'sha qatlamni tan olmaslik va yuqoriga talpinish. Fikrimga qo'shilasizmi? Bu ko'proq ichki isyon bo'lsa kerak. Biz ayollarimiz ko'p dildan tilga chiqara olmaydi. Endi eng haligi standart buni atama bir feratvorimiz to'g'ri kelmadi degan shu olib qaragan paytda. Lekin o'sha ayol kishini yoki erkak kishini hatto ichki isyoni el qatori bo'lmaslik intilishi, komillikka ozgina intilishi agar muhit tomonidan shafqat taqibga uchrasa, bu hayot tuzoqqa aylanadi. Yo'q, u yoqqa o'tish kerak, yo'q, u yoqqa o'tish kerak. Voz kechish kerak. Qora yo'lda qolib bo'lmaydi. Voz kechish kerakmi?
көпчүлүк менен айтат, баскы чыгып келген аял издейт, каны бир деди, эмнеге деди, каршылык көрсөтмөт. Оп, каршылык көрсөтүп кайка барарды бул эмбейт. Эрден жалап кетерим да шаханга, алып барган пайт. Баттар яман атлык болот алып барган пайт. Энди бул биз атлык дейбиз, яна адамдар үчүн жашайбыз, яна аламан үчүн, яна аламанны ойлойбуз. Унун ата-анасы бар, акөкөлөрү бар, кышлагы бар, эч уругу бар алып барам. Дугаанлары бар, мактапташлары бар. Ва бүтүн бир катта бир катлам бар алып барам, яман атлык кыла деген. Ким мунун ичинде алат? Ямаатлык болуш чыдай алат деген адамдардан ошо шахсы жетишип чыгады. Мына ушул жараянды басып өтүш керек. Бүйүктөр жетишип чыгады. Бүйүктөр хамма катары фикирлемейди. Эмне үчүн бизде таланттуу адамдар көп, лекин бизге дахалар керек. Даха жок, даха кем. Жок дейли алып. Таланттуу болуш мүмкүн, Кудай берген истидат болуш мүмкүн, лекин ошо кабыкты ярып чыгып, бетон кабыкты ярып чыгып бар көрүш үчүн катта ирода күчү эми керек ва ошо адамдардын гапын, аламандын гапын назарга салбай деген даражада күчлүү ирода болуш керек. Бу хаммага насип кыла бермейди. Ошонун үчүн база карап туруп ачынасыз, күйүнөсүз, лекин күчүңүз шундай башкасы жетмейди. Же күчүңүз калам сындырып ташлайсыз шу. Бу кайсыдыр маанада хунбуллук хаммы? Жок. Масалан дейлик. Шахсы мы жүндөй адам деме жүндөй экелер. Жок, токтоң. Агарда дейлик. Ошо аял мисалында дейлик, айласын ташлап кетти ва өз дейлик, өзү гүзелликке интилди. Шундай копал кылбай дейлик, гүзелликке интилди ва воз кечти. Аламанга хам, аламаннын фикри хам унга фаркы жок. Бу хутбинлик эмесми? Бу келтирген курбанлыгы арзый деген шахс болот. Курбанлыксыз эч нерсе эришип болмайт. Биз hayatımıza канча курбанлык келтирабыз? Эмнеге эриш үчүн алып барып айтат. Эч болмосо вактыбызды курбанлык келтирабыз, окуйбуз, окуйуп айтат. Арзыйдык алып барган пайтта. Сиз канча вактыбызды курбанлык келтирасыз базар кылыш үчүн? Агар өзүн шахс болуп эриш үчүн шундан бас кечадыган болсо курбанлык арзыйды алып барган пайт. Кана жамиятта битте, икте, онте, юзте, минте, бирники онга дейди бизники, оннуки юзга, туманга. Дүйнө адамдар пайда боло деген болсо, эмне үчүн жамият көтөрүлмөсө керек экен? Жамиятта башкача фикирлер пайда болмосо керек экен. Базан өзүңүз эм көрөсүз, ушу кадар тоо дайларга түшүп калас, хатта хайран боласыз. Жемек ичмектен башка жокмун дүйнөдө тайыш, айыз өзбек болот, той маракасы бар энди бул. Буну айта берсе түгөнмөйт деген даражада. Ушу менен өтүп кетет инсандын өмүрү. Шахс болмок үчүн кандай амиллер мухим? Ички ирада күчү, жүдө катта чоң ирада күчү, метин ирада күчү болуш керек ошону түшүнүштү ва озгинегине ошону ошо болуп аткан гап сөздөргө назар пасанд кылмаслык, жакшы маанада энди алып барган пайт. Шундан жукары көтөрүлө билиш, өзүнүн нуктай назарын химая кылыш өзү үчүн алып барган пайт. Башкаларга ишенип испатлап болмайт. Өзү өзүгө химая кыла деген даражада бир камил инсанга болуш керек шекилде дейбиз. Бай айтканда шуның үчүн шахстар кем болот? Аламан катта болот. Аммавилик мезон эмес деп биз кийин отура беребиз. Рафикаңыз Зульфия Куралбай кызы, жазуучу. Икте бир хил кесип сахибинин бир үйдө жашашы. Бу бир хил фикирлеш дегеними яки фикирлерде намутаносиблик барбы? Болот. Бизде мен базан күлөмүн шунака сурап калса мен теги таңкычы бар деймин. Жазганымды колизме халда окуп чыгады. Көп асарларды мына болмайды бу. Ушу эм асармы? Кейин мен окуп чыгаман, кайтарышым керек, ушу эм рас окуп деп тур. Биз таңкычылар калып барган пайтта. Услубдарыбыз агар бүтүн бир-биринен фарк кылады. Аял киши сал мушарак азады, менде шапкасыздык көпүрөөк, драма көпүрөөк алып барган пайтта. Ва мегадир биз фикирлешкенде энди баягыда бизде адабий танкыйт Юсуф Хатырлы деген нерсе күчөйүп кеткенки бизде анысы фалончтун асарын танкысам болом дегендей эки киши бирөө бүгүн бирден танкылат деп холис фикирин айтат эми алып барган пайт мына бу асар мындай мына бу ушу тамандан менин назарымда жүрттүк шекилли чүнки асар акыда холис фикир мен кийинки пайтларда эң холис фикирин үйдө иштеп танкты көпүрөөк мен мындай жазмаган болардым мындай жазыпсыз башкачараак жазыш керек эди яки мына аялды мынака жазыпсыз мындай болгон болот деген фикирлер көпүрөөк үйдө иштем алып барган пайтында баазы тоорусун тааныш керек көп халдарда бул фикирлер тоору чыгады ойлоп ойлоп карап энди баазыдарды тааныбайбыз энди мүмкүн эмес Абдыкайым аке факат ырасын айтасыз азыр урушуп турасызлар усуз ойлоп болмойду жай энди баазы фикирлер тоору келмейди ойлоду розгарда ушу ташвишлери болуп турады балдар катта болуатты той мараке кылыш керек, укылыш керек, бу кылыш керек. Мен көпүрөөк айтам, жок.
кичкирак кылабыз деп аялдар бар, карындашлар чакырыш керек, кысаблап башлайды. Мында ичинде сиз болмайды. Маиши мавзуларда факат келишмөөчүлүк болот. Ба, жол боюнча уну фикри кошулмасы мүмкүн, туура, у менин фикрим кошулмасы мүмкүн, чүнкү ар ким өзүнүн ыктыяры. Мен базы асарын базы ерленип такып ташашым мүмкүн, болмайды бу депти, расва дептир, лекин у маалы сыфат хакы бар. Базы кара колум көтөрөмүн, у зор языпсан көп. Болоткан ки мына деген нерсе алып караган пайтта. Я худ ушун тескарысы болушу мүмкүн, ба асарыз болмайт деген пайтларда. Сен эмне анышынарын деп турган, жагылыз чыгат алып караган пайтта. Мен асып ташадым муну деп турган. Сен муну түшүнмөйсүң, ал вакыт керек сенге түшүнүш керек деп эркек киши сал тепарат келиш көрүнөт да баарыбир. Эгоизмиз керек пайтларда. Бу экөөнө бир уруш жанжал сыпатта кабыл кылыш керек эмес эми. Эки тажаткарынын бир бакс назары сыпатта. А майшы мөзлөрдө кайсы үйдө болмойт алып караган пайтта. Кайсы шарайытта эми биз шаарга келип, ижара үйлөрдө жашап өткөн кайсы ойлодо мынакы нерсе болмойт. Нима адамды яна хам жипсилаштырады, яна хам якынроо кылады? Мусафирлик? Йо, мусафирлик эмес. Биздин умумий карашлардын умумийлиги болсо керек, бирлиги болсо керек адамдарда. Чүнкү адам бир-бири якын тартат, ар кайсы сырлашат деген адам болады. Фикрин айтат деген, эч кимге айтмаган фикрин айтат деген адам болады. Мен ушуну ойлоятман. Базан икиленип каласыз өзүңүз эми, айныкса бир умум фикирлерге каршы барган пайтта. Мына бунда ойлоятман, назарымда бир жерде хата кетти шекилде деген пайтта бемалол фикириңизди ачык айтып айтып, эч кандай сиз аласыз ва ушунга жараша жооп аладыган адам болодуган өзү айтышадыкы, бакыт нема сени түшүнүшлөрүдө деди. У сиз түшүнсө, сиз түшүнсөңүз, мына ушунун өзү катта бакыт эмес. Түшүнмөсөчү? Бул түшүнмөсө энди бир эки сыкка жүрөсүз, эмне кыласыз энди? Өзгөртүрө аласызбы? Ойло кыйын энди бул бирөөнүн фикрин өзгөртүрүш. Урунуп көрүлөт албетте энди мына бундай мына, лекин мен мутлак фикирле алмайм анка базан. Ихтимал менде шунака хата бардыр. İnsanın fiil atvarını özgertirib oladimi? Yo'q, yo'q. Ustidan kirgan jon bilan chiqqanda yashadik, yaxshi tomonga baribir kosmik jihatdan o'zgaradi. Muammo madaniyatni shakllantirasiz, baribir vaqt o'tishi bilan davrlarga olib kirasiz. Yoki o'zi qaraydi, o'zi bor odam olib qaraydi, lekin o'sha asos o'zagi qiyin bo'lsa, bir o'zgarib turadi, lekin ijod vazifasi nima o'zi olib qaragan paytda? Kimdir aytadi, men asarni o'qib o'zgarib ketdim deydi. Buyuklarda ham o'sha Gorkining gapini qarang, eng yaxshi fazlatlar uchun kitobdan minnatdorman. Demak, kitob o'zgartirgan ekan olib qarayman dedi. O'sha asarni o'qib o'zgartirdim dedi. Hatto bir ko'rsatuvim bo'ldi, men o'zgartirgan kitoblar degan. Biz ham yoshligimizda shu juda zo'rmiz, buyukmiz. Bizga shedevr yozib tashlaymiz maktab paytlarida. Bo'ladiki, yoshlikdagi yulduz bo'lib ketgan paytlari, aytaylik, Alloh xavarining so'nggi tomini o'qib chiqqan maqolalarni adabiyotning kasbimiz hunar ekanini ko'rib o'zgarganmiz olib qarayman payt. Bu boshqacha dunyo ekan bu. Bu boshqacha bir mashaqqat, istirob ekan. Bu o'yin emas, ermagan emas. o'tirib olib kosib degan emas degan bir xuddi shunday ijodning bilasiz endi falon kitobni o'qidim falon asarni ko'rdim ansa kinoni ko'rib o'zgarib ketdim deydi biz yoshligimizda hind kinolarini ko'rib hamma shu bolalarni to'rt tankis ko'rib tankis bo'laman derdi olib qaragan paytda ehtimol fe'l-atvori emas o'sha dunyoga qarashi yaxshi tomonga o'zgartiradigan narsa ham shu adabiyot bo'lsa kerak shu tomonni bizga qimmatliroq va shu tomondan odamga sal nimasi tugaydiki ba'zan yozganingda o'qiganlar nima deydi buni ular olti yolib qolmaysanmi nimaga chorlayapsan aytmoqchi bo'lgan gaping nima degan savollar doimo mana bu yerda turadi shunga sal yozganlarni qayta qayta o'qishga palonchi o'qigan nima derdi deganday men ba'zan erkin azamni yaxshi ko'raman ustozim deb turdim shu erkinaka o'qib qolsa nima bo'larkan degan ozgina sihalanisha bilan yozganlarimni qayta qayta o'qishga majbur bo'laman shu baribir birovning sizga bo'lgan munosabatidan hayiqib turasizda o'zingiz hurmat qilgan odamni o'zingiz e'tirof qilgan odamni masalan bugungi adabiyotimizda ko'p yaxshi yozuvchilar masalan erkin akani ham ustoz sifatida ham har bir so'zni zargari sifatida bilgandan keyin u kishida qayta qayta o'qib chiqamiz biron oshiq so'z topolmaymiz ba'zan qanaqa bu so'zlarni topgan qanaqa haqiqatda yaratgan deb turib beixtiyor taassub qilasiz va shu kishini olib yozganlaringiz juda endi bir pastbaho olishni ham istamaysizda hech bo'lmasa shunga yetishga harakat qilasiz plankani sal baland qo'ymasangiz oshib o'tmasangiz bo'lmaydi siz qahramonlaringizning hayotini boshqarasiz o'z aytganda sizning hayotingizni kim boshqaradi men o'zim boshqarmni aytardim lekin bu yolg'onligini bilib turibsiz millionta tasodif omillar bor dunyoga kirishimni o'zi milliardlab tasodiflarni to'g'ri kelib qolishi bizni hayotimizda ham ertalab bir soatdagi nima bo'lishini bilmaymiz olib qolgan paytda kechqurun nima bo'lishini bir haftadagi nima bo'lishini bilmaymiz millat tasodif omillar millat tasodif sabablar bugun nima bo'lyapti ko'chada ketib boryapsiz birov bilan gaplashib qoldingiz bir narsa mayingiz yarq etdi bir hafta o'n kun faqat shuni o'ylab yurasiz obraz paydo bo'ladi qahramon paydo bo'ladi
kim o'tirib yozish kerak, yozmasangiz bo'lmaydi degan paytda. Hayot tasodiflar va shu o'zingiz istagan narsaga moyillik ozgina boshqarib turadi deb o'ylayman baribir. Prozadan tashqari yana nimaga moyilliklaringiz bor? Prozadanmi? Endi yoshligimizda ko'p she'r yozganmiz, ko'p narsa yozib tashlaganmiz. Talabalik paytida keyin bir kitob bo'lib chiqdi, ham bir she'rlar kitobi chiqdi. Xo'sh. Nihoyatki biron xil o'zingizni bir zaif jihatingiz yo'q. Bir narsani ko'rsangiz, o'shani oldi o'tib keta olmaysiz, masalan. Zaif jihat. Odam o'ziga zaif jihatlari unchalik ko'p ko'rinavermasa kerak, yoki oshkor qilish istamasa kerak, bari xuddi bimizni olib qolgan paytida. Zaif jihat bilmadim, bir 10 yil 15 yil ichida kinoni orzu qilib yashagandim. Nimani? Kinoni orzu qilib yashagandim. Yoshligimizdan boshlab albomlar yig'ibdim, shu kinoda bir yozsam deb turdim. 2000 yil bo'lsa kerak, bir ssenariy chaqirib ssenariy yozib qolib ketdi. Men munosib emas ekanman deb rosa urindi. Kino bari boshqa dunyo degan sehrli dunyo. Keyin 2006 yil Xatan Fayziyev bilan birinchi filmimizni qildik. Mana bir 10tacha film qildik. Bir orzuga erishdim. Qaysi filmlar edi? Bir eslatib o'ting. Filmlar. Kichkina odamlar filmi Yevroziyada birinchi o'rinda olib qaragan paytida, 3-chi o'rinda olib to'g'riladi. Xatan Fayziyev bilan keyin Uqubat filmini qildik, Odam savdosi bo'yicha. Keyin 3ta serial qildik. Bu hayajilg'alari yana odamlar orasida Ona daryo degan 3ta serial bo'ldi. Filmlar sal ko'proq endi, hammasi yodda emas, chiqdi. Bir ikkita spektakl bo'ldi mana bu. Prankeri spektakl qildik, Instagram ko'rib turib, keyin yana bir spektakl bu Odam savdosi bo'yicha yoshlar teatrida, yosh tomoshabin teatrida qo'yildi. Shuhrat aka birga yozgan. Har qalay yoshingiz orzu qilgan, shuni havas qilgan narsalarga aytadi-ku, Pavlovlarga, sen agar orzu qilsang, koinot yordam keladi deb turdim. Koinot ozgina yordam kerak shekilli shu. Siz orzu qilgan narsalar, shu yonidan o'tib keta olmagan narsalar sekin-sekin ehtimol mana shu kinoda, teatrda o'zini ozgina internet yaratib berilishi shekilli shundan foydalanib qoldi, shunga erishdik, xursand bo'lasiz deb. Buyurtma asosida yaralgan ssenariylaringiz o'zingizga yoqadimi? Uni yozish osonmi? Aksincha bo'ladi. Yurakdan chiqarib yozgan yozib tashlaysiz. O'tsa o'tdi, o'tmadi, o'tmadi. Qaytsa xafa bo'lmaysiz. Mana bir 5-10 ta ssenariy qaytganda. Juda ko'ngil holda qaytganlar ham bo'ladi, mayli bu. Buyurtma. Bu buyurtma boshingizda turadi shu tepada. To'xmoq deb o'tdim. Uni bajarish kerak, bajarish kerak, qilish kerak deb turdim. Chunki bu bilasiz endi tematik planga kirgan, muddati belgilangan. Yoki kino bo'lsa palon payt olinishi kerak, shu payt topshirilishi kerak, mavzu berilgan sizga, qahramonlarni o'zi yaratishingiz kerak bo'ladi. Eng qiyini shu, avvaliga bo'shliq, hech narsa yo'q, qop qorong'i turibdi, faqat mavzu bor sizda. Keyin shu haqida adabiyotlarni o'qiysiz, yaxshi ham internet bor, ko'p narsa o'qiysiz, keyin shunga o'xshash voqealarni gazetalardan titasiz, o'g'irlaysiz. Bu adabiy o'g'irlik sifatida aytib bo'lmaydi buni, chunki o'zingiz baribir yangidan yaratasiz. Shakl shamoyili paydo bo'la boshlaydi, qahramonlar paydo bo'ladi. Keyin hayotingizda bo'lgan voqealar, eshitgan voqealarni eslay boshlaysiz. Shuni shunga qo'ysa bo'larmikan deysiz. Nihoyat nimadir paydo bo'ladi olib borgan paytda. Endi sal yengil tortasiz, chunki bilasiz, bari yozasiz. Nimadir paydo bo'ldimi, yozsa bo'ladi. U keyin yozish jarayoni paydo bo'ladi. Romantiksiz-a? Ozgina. Ozgina. Inson romantik, erkak kishi romantik bo'lishi kerak-a aslida. Realizmni qo'shilgan romantika bo'lsa yaxshi, quruq. Quruq orzuga berilish emas, men uni qilaman debdi. Ozgina realizmga asoslangan romantika yaxshi bo'lardi baribir. Adolatsizlik baribir bor va u doim jazosiz qoladi. Borligi to'g'ri, jazosiz qoladi degan gapga to'liq qo'shilib bo'lmaydi. Jamiyat o'zi nima adolatsizlikka qarshi kurashdan iborat. To'g'ri, yengib bo'lmaydi. Bu assalomu alaykum degan usulni bir bugun shopsiz ertalabni ochib beradi, assalomu alaykum degan olib qolgan paytda xuddi shunaqa o'xshadi adolatsizlik. Lekin adolatsizlikga kurashmasdan inson falsafasi nima? Ozgina bo'lsa shunga qarshi kurashish, nimadir yaxshilik qilish degan paytda. Asarlarda ko'p aytishadi shu shunaqasida fojia kuchliroq deb turib. Endi asar bu konsentratsiya degan narsa bor, to'yintirilgan narsa. Voqea hodisalarni to'yintirilgan shakli asar bo'ladi. Bu hayotda mana avtobusga ketyapti, uyga bordi degan narsa xuddi ertalab xo'roz qichqirdi deganday bir hech kimga qiziq bo'lmagan asar bo'ladi. Biz o'sha voqealarni konsentratsiya qilib turib, to'yintirib o'sha o'quvchiga yoki tomoshabinga o'sha katarakt hodisasi, ichki tozalanish, o'sha dasturni nima yaxshi ko'raman? Ощущение через страдание dedi. Istiroblar orqali tozalanish degan bir shiorda. Eng yaxshi ko'rgan shiorni olib qo'yaman. Odam istirob cheksiz tozalanadi.
Odam birovning g'amini ko'rsa, shunda o'zi tozalanadi. Xuddi shunday badiiy asarda ham agar kimdir fojiasini ko'rib, o'zini tozalansa, ruhan, ma'naviy tozalansa, bu faqat yaxshilikka xizmat qiladi. Balki befarq qarash kerakdir. Xolis qarash kerakdir. Bu sening jazoing. Sen shunga loyiqsan, deyish kerakdir va umuman uning istirobiga yaqinlashmaslik kerakdir. Chetlab o'tish kerakdir. Unda adabiyotning kuchi qayerda qoldi? Unda maqola o'qigan bo'lib chiqadi. Adabiyotning kuchi o'sha insonni o'ziga jalb qilishda, beixtiyor mana o'qib turib, ba'zan uf deyorasiz-ku. Bo'lmasa asar 3-chi marta, 4-chi marta, 10-chi marta qayta o'qiysiz. Nimaga ichki narsa majbur qiladi? Bilasiz asarda voqealarni yoki filmni tomosha qilasiz. Eh, deyoradigan joylar bor. Adabiyotning kuchini qarang, ta'sir kuchini. Ha shunday varaqlab chiqadiganlar ham bor olib qarang payt. Endi bu ta'sir ko'rsatib qo'ymaydi. Dilda dardi bo'lmasa, nima qilasiz? Sardatdan kavlama deydi. Dard yo'qmi? Kavlab o'tirasiz, lekin ta'sir qiladigan o'quvchi, ta'sirdan tomoshabinning o'zi o'sha jarayonni bari boshdan kechiradi bu. Hayotda hamdardlik paydo bo'ladi. Hayotda ham har doim hamdardlik qilasizmi? Hayotda qiyinroq qolgan paytda. Ko'pincha kuzatuvchi bo'lishga majbur bo'lamiz. Imkoniyatlarga qaraymiz. Imkoniyatlar ham cheklangan ijodkorlar. Bu kuzatuvchi bo'lishdan og'ir yo'q. Dard paydo bo'ladi, istirob paydo bo'ladi. Lekin ko'p holda kuzatuvchi bo'lishdan o'tkazib, baribir siz iloji yo'q. Qo'lingizdan ko'p narsa kelmaydi endi buni. Qaraysiz, afsuslanib, istirob chekasiz, kuyunasiz. Bu yerga dardizlashish mumkin, lekin kuzatuvchi bo'lib qolishga to'g'ri keladi. Abduqayyum Yo'ldoshovning zabardast yozuvchi bo'lishi uchun nima kerak? U hech qachon zabardast yozuvchi bo'la olmasa kerak. Balki mana shu niyatning o'zi noto'g'ri hozir. Balki niyat yaxshi bo'lishi kerakdir. Siz o'zingiz aytdingiz-ku. Orzu albatta ushaladi. Orzu albatta ushaladi. O'zimga nisbatan zabardast yozuvchi degan narsani nisbat beradi. Men asar o'zim yaxshini istayman avvalo. Ko'p hollarda o'zim yoqqan asar ko'p boshqalarga yoqmaydi. Nimagadir? Ey, yaxshi ko'rgan asarimni ko'pchilik eng yomon asar deb. Men o'zim yaxshi ko'raman uni. Aytaylik, yig'lab yozgan asarim bordir o'zim uchun. Uxlamasdan yozgan asarim bordir. Kechalar qayta-qayta o'qib chiqqan asarlarim bor. Bir asarimni 8 yil biror nashriyotga bermaganman. Shu kitob bo'lib chiqmasin shu. Mumkin emas bu chiqishi. Mening asarim, men yuragim bir parchasi degan narsam bo'lganman. 7-8 yildan keyin nihoyat kichkina kitob bo'lib chiqdi. U mening mulkimda olib qolgan paytda. U meni qanaqa yozuvchiligimni ahamiyati yo'q. Men o'sha asarni o'zim uchun yozganligim. O'sha ko'z yosh aralash yozganligim, qon bilan yozganligim. Jo'y bu kattaroq bo'lib ketdi. Bu dumbazaga nisbatan shartlangan narsa edi. Ko'rachaga nisbatan. Lekin o'zim uchun yozgan asarlar ham bor-da. Hech kimga berim kelmaydilarda. Lekin qo'lingizga sotiladi. Hech sotilmaydi. Pul kerak-ku. Abduqayyum aka, ko'pgina yozuvchilarimizdan shu savolni shu javobni kutaman. Hayot nima degan savolimga kimdir sayohat deydi, kimdir kurash deydi, kimdir sabr, chidam deydi. Siz qanday ta'rif bergan bo'lardingiz? Hayot o'sha bari o'sha odamni o'zini yaratishga berilgan bir imkoniyat qilib qo'ygan payt. 60 yil men qanday odam bo'ldim degan. O'zini-o'zi biz chexda gap bor. Men zarra-mazarra dedi. Qonimdagi dedi qullikni istib chiqarishim kerak dedi. Biz zarra-mazarra o'zimizni shakllantirib borishimiz kerak. Men kim degan? Men degan narsa katta harflar yozilishi kerak. Va gapingiz to'g'ri, inson o'zini bari yaxshi ko'rishi kerak. Inson o'zini yaxshi ko'rsa, birovni yaxshi ko'radi. O'zini nafratlangan odam boshqani nafratlanadi. Inson o'zini yaxshi ko'rish uchun yaxshi odam bo'lishi kerak. Yaxshi odam bo'lish uchun o'zini shakllantirish kerak. Xuddi g'ishcha qo'yib borasiz-ku o'sha. Tomchi-tomchi g'ish-g'ish qilib turib bir inson sifatida shakllanmaga belgi imkon deb o'ylayman olib qarang. Hayotni juda qisqa payt olib qarang. Nima bu 50-60 yil? Hech narsa ulgurib bo'lmaydi olib qarasangiz. Lekin shu qisqa payt mobaynida buyuklar bo'ldi. Usmonov necha yil yashadi olib qarasangiz? Lermontov necha yil yashadi? Pushkin necha yil yashadi? Qoldi kim meroslar olib qarang. Demak, vaqt nisbiy ekan, inson o'ziga qoldi hamma narsa olib qarang. Men yosh edim deb o'tirmasdan, demak, yoshligida harakat qilish kerak. Men keksayim deb o'tirmasdan, keksaygan paytda aytadiki, o'limga bir kun qolsa ham musiqa sportni chalishni o'rgansang, xalaqit bermaydi deb turib. Shu yoshda ham bu abadiy to so'nggi nafasgacha davom etadigan jarayon deb o'ylayman. Insonni o'zligini yaratishi va o'zligini iloji boricha mukammal yaratishi shunda menimcha shaxs paydo bo'lsa kerak. Ko'p o'qigansiz va shuning natijasida yoza boshlagansiz. Agar qo'pol qilib sizga ta'rif beradigan bo'lsam, bugungi yoshlarni o'qishga jalb qilish maslahatingiz bormi? Endi maslahatdan qiziqtira olish. Endi maslahat berishingiz kelmaydi. Bir universitetga bordik, bitiryapti qarang endi. Endi 60 ga borib qoldingiz-ku. Yo'q.
bitiryapti 5 minutlik ma'lum ma'lumotni. Qaysi asarni o'qiylik dedi. Men aqlim bor qilmaydi. 22 ga kirgan odam mendan qaysi asarni o'qiylik deb so'raydimi? Buni nima deb javob berish kerak? Xo'p, maktab o'quvchisi so'rashi mumkindir. Nimani o'qiylik deb turib. Xo'p, litsey o'quvchisi ham so'rashi mumkin. Lekin oliy ma'lumotli ziyol odam qaysi asarni o'qishim deb so'rashning o'zi institutni tugatgan. Tugatyapti. Yaqin diplom olishadi. Men bu tasavvurga sig'maydi. Nahotki kimga nima o'qiyot yoqadi deydi. Yoshligida asarlar shakllanadi-ku. Biz o'qigan paytimizda kutubxona qishlog'imizda 3 ta kutubxona bor edi. Deyarli yarim o'quvchilar 3 ta kutubxona a'zo bo'lishardi. Kutubxonachilar juda yaxshi bo'lgan maskat opalar. Men yaqinda yozdim kutubxonachi bo'lsa maktab direktoriga ko'p oylik berish kerak. Chunki kitob tanlab beradi sizga. Kitob tanlab berishardi bizga. Menga 8-sinfda sinfda men bugacha bermagan yoshingga to'g'ri kelmaydi buzilasan deb turib. To'g'riqandir ehtimol. Lekin mana buni o'qigin. Mana buni o'qigin deb turib Don Kixotni bergan katta kitobni yoshingga mos deb turib. Gargantua pantagruelni bergan o'qigan paytlarda. Endi bugungi yaqinda ham shu savolni berishdi. Men aytdim, qanaqa qilib men sizlarga maslahat beraman? Masalan, o'qigansizlarmi Alla Qahhorning? O'qiganmiz ikkita hikoyasini olib qo'ygan paytda bu qanaqasi Dostoyevskiyni o'qigansizlarmi? O'qimagan olib qo'ygan paytda Markesni o'qigansizlarmi? Hech bo'lmasa Goethe'ni o'qigandirsiz palon-palon asarlarini. U internetda qisqa annotatsiyasini o'qib qo'yishadi olib qo'ygan paytda. Endi menimcha eng yaxshi o'qigan yoshlar bunaqa savol bermasa kerak, jim o'tirsa kerakda olib qo'ygan. Kamtaringina iste'dod talant o'zini ko'rsata olmaydi. Chekkada turadi. Chunki ayniqsa biz mana seminarlarga borgan paytda yoshlarni insho olib ko'ramiz shu payt. Ba'zan qo'rqib ketamiz u. Keyin o'zimiz yupanch beramizki, bular shunaqa qatlamda yaxshilar yurgandir molning tagida hali deb turib. Xuddi shunday palon-palon asarni o'qidi eshitdim o'zi ham. Bugungi zamon asarini Hazrat Navoiydan boshlab o'qish kerak olib qo'yadi. Mashratni o'qimay bo'ladimi olib qo'yganda? Boburni o'qimasdan bo'ladimi olib qo'yganda? Abdulloh Qodirni o'qimasdan bo'ladimi bugungi yoshlar? Jahon adabiyotini o'qimasdan bo'ladimi? Bugun internetning o'zidagi rus tilidagi asarlarni o'qish uchun 200 yil kerak. Demak, saralab olish kerak. Saralab qaysi asarni o'qishni bilish kerak. O'ziga yoqadigan asarni qayta o'qish kerak. Stol turadigan asarlar bo'lishi kerak. Dostoyevskiyni originalda o'qiganmiz. Ruscha o'qiganmiz. U tarjimalar yaxshi, lekin Dostoyevskiy Ibrohim G'afurov timsolida yaxshi tarjimaga yo'liqqan, lekin ruschasi baribir boshqacharoq. Biz o'sha balki tilni bilmaslik ozgina shu baryerni keltirib chiqarayotgandir, yo'qmi? Deyarli hamma asarlar tarjima qilindi o'zbekchaga qolgan paytlarda. Siz bolangizga majburlab o'rgatdingizmi kitob o'qishni? O'rgatdingizmi? Qo'pol ishlatyapman bu so'zni. O'rgatish kerak aslida. Aslida o'rgatish kerak. Biz uyda kutubxona bor. Shu o'g'lim shu maktabga borgandan boshlab endi o'qigan paytda olib o'qiy boshladi. Chunki sizni o'qiyotganingizni ko'rgan. O'zicha olib o'qidi. Hatto buni o'qi degan narsamiz. Keyin bora boshlab bir kun mana buni o'qidi, buni o'qidi, buni o'qidim. 6-7 sinfdagi qarsa ruscha o'qiyapti, ruscha kitoblar o'qiyapti. Mana bunday ekan. Keyin gaplashib boshlasak, ancha fikri teran. 9 sinflarga borib katta kutubxonasi paydo bo'ldi. Muassasa rus tilida o'qiydi, inglischa o'qiydi. Kutubxonasi paydo bo'ldi o'zining va elektron kutubxonasi ham bor edi. Zamon yoshlari bilasiz bizdan ancha oldinroq. Falon-falon asarlar bo'yicha juda yaxshi fikrlari bor. Bitta hikoyalar emas, juda chiroyli tashlab ketdi chunki vaqt kam, ish ko'p, ijod mashaqqat bizni ko'rish shekilli qo'yildi. Bu kasbga chidash qilib, hunarga chidash qiyin ekan degan fikr kelish shekilli. Boshqa kasb, lekin adabiyot juda yaxshi ko'radi. Qachon qarasak, hech bo'lmasa elektron holda bir rus tilida ko'proq endi falsafiy, siyosiy asarlarni o'qiydi. Adabiy asarlar, juda ko'p adabiy asarlar rus tilida o'qib chiqqan. Kasbingiz haqiqatdan ham og'irmi? Endi ba'zan yozgan payt og'ir. Dunyoga sig'may ketasiz. Hech nima yoqmaydi. Hammaga yomon ko'rinasiz. Uydagilarga ham shu xalaqit berma deysiz. Biroq to'yga chaqirib qo'yishga payt biroq maraka chaqirib, choyga chaqirib keladi. Tugatib olasiz. Vaqtni ayaysiz. Hammani ko'ziga yomon ko'rinasiz. Telefonda o'chirasiz. Keyin ular xafa bo'lishadi, falon joyga borish kerak edi. Endi hali hech urug' sen qatnashmading shu hali oqibat yo'q. Seni degan gaplarni bir keyin bir 3-4 ta eshitib yurasiz, qishloqqa borsangiz yana eshitasiz. Hammani ko'ziga yomon ko'rinasiz. Lekin yozmasangiz ham bo'lmaydi olib qo'ygan paytda. Hammani ko'ngil olib bo'lmaydi bu zamonda axir olib qo'ygan. Men 100 km narida to'yga bormasam, oshga bormasam, nahorga to'y qolib ketmaydi-ku, lekin men buni yozishim kerak olib qo'ygan paytda. Shuning uchun ko'p gap eshitamiz, ko'p o'pkagina eshitamiz. Keyin o'sha yozish mashaqqati, ba'zi yozganlaringiz u yarimlab qoldi ba'zan. Birdan yoqmay qoladi u. Buni tashlab yuborasiz. Endi bu yomon narsa bu. Ko'zingiz yomon ko'rinadi, sovuq ko'rinadi, shu ham asar bo'ldimi deb turib. Bu narsa bari yuzingizda, ko'zingizda bilinadi, harakatlaringizda bilinadi. Shu tomonlar ko'pchilik yondagilar ham azob bo'lsa kerak endi shu ko'rmaslik kerak. Sizni nima sindirishi mumkin? O'tiring. Uncha-muncha shu paytgacha imkon darajasida
тосықлар, шұнақлар құрашып келді көп, енді тосық болмаса пішақ шарқыланмайды бұл. Азын тосық болып тұрмаса, құрашмаса ез, қап кеттас, мұхмет бетілерді. Сындыра деген нәрселер білмедім енді. Болып тұрады, азын досларымызды жүк әтті бір, енді бір, балантар азгап болмасын, нақалысыға дұш келіп қаламыз. Тұхмат базан ештіп қаласы, енді майдарақ болып тұрышы мүмкін. Әсәбілләшіп, не көзі қаран көріні деген пәтілі болады. Бұжары, нұ ұты баш, сәл қиын кешеді. Немадан қорқасы? Білмәдім, жаза алмай қалыштан болса керек. Үшінесе, кеш құрым қалып, қағазыма жаласып қаген пәйті, аппа қағаз тұра берсе, бір күн тұрышым, екі күн тұрышым, үш күн тұрышым, 10 күнден кейін, одан вақым басып кетеді. Қазір вақт дейіпсіз, мен 60 яшке барыпсіз, вақт дейіпсіз. Yozish deyapsiz, ish deyapsiz, ishlash kerak deyapsiz. Nahotki shu narsalardan tashqari lazzat oladigan narsaning o'zi bo'lmasin. Oila bag'rida ertalab nonushtadan oz zavq bormi? Kechqurun ishdan kelasiz, oila bag'rida o'tirasiz, gazeta o'qiysiz, televizor ko'rasiz, 10-15 minut, mayli 20 minut olib, lekin qolgan paytingiz o'zingizga sarflashingiz kerak-ku. Qolgan paytda ishlamasak, yozmasak, faqat shu turmush lazzatlarini yuradigan bo'lsak Faqat shuncha dunyoga kelmadik-ku olib qolgan payt. Men bu retsept emasdi, men o'zim bilmadim, kechasi bir narsa o'qimasam. Zavod ishlagan paytimizda ham shu shovqin suron, endi biz haligi metal eritamiz, cho'g'lar sachraydi, sanoqlar ishlaydi, shovqin. Men Navoiyni g'azallayotganman, Navoiy g'azalini baqirib aytib yuraman, shu qilish uchun parim bo'lsa uchib qochsam deb turdim. Kechqurun lekin o'qish kerak edi kitobdan. O'qimasangiz uxlay olmaysiz. Endi yotish mayliku, nimadir o'qish kerak, chunki ehtiyoj paydo bo'ladi. Adabiy asar o'qimasdan Қандай ұқылап болады алып қарайын пайтты? Іштан барыптың кечесі біргеч отырмайыз ғой ойла білен алып қарайын пайтты. Вақы сағатын ашты барыптың ханай кішкен ханай кіріп алыпты. Өзіз дүния өзі ешті еп алып тұрым. Китап оқыштың ләззатын айтын. Бұл ұлақи ләззат. Языштың ләззатын айтын алып қарайын пайтты. Әнісі китапның хид Muhabbatga ta'rif bering. Muhabbat endi million marta ta'rif berilgan. Muhabbat o'zini ma'rif aytgan edilar-da, Xudo rahmatiga aytadilar-ki, muhabbat aslida bu o'sha murabboning qaynab oxirida qolgan shinnisi, qolgan hammasi o'tkinchi degandilar. Yozuvchi odam doim muhabbatga tashna bo'lib yashaydimi yoki Muhabbat to'xtashning gapi o'z eski hamma qalbini yangilaydi deydi. Har bir kishi yangi ta'rif berishi mumkin. Yashartiradi. Yo'qmi? To'g'ri gap qilib aytdi. Muhabbatsiz, hayotga muhabbatsiz, oilaga muhabbatsiz, adabiyotga muhabbatsiz biz qanday yashardik olib qo'ygan paytda. Ularning boshida eng katta muhabbat bor, baribir shu. Hayotga muhabbat, tirikligiga muhabbat. Bir qanday ta'riflash mumkin? Biz borligimiz muhabbat olib qo'ygan paytda. ertalab bir farzandingizga qanday mehr bilan qarayasiz yugurib chiqib kutib olsa qo'ygan paytda biz xorijda safarda yuribmiz uyga qo'ng'iroq qilsam kichkina qizcham oldi bir oy qolishimiz kerak yana adajon qachon kelasiz dedi yo'q ertaga ketaman bir oy qolmasdan ertalab uchib keldik olib qaragan paytda bolaning nisbatan muhabbat farzandlaringiz ertaga ular katta bo'ladi qarang bir shaxs bo'lib mayli orzu qilasiz baribir yaxshi yaxshi odamlar bo'lishini sizning avlodingiz baribir sizni qoningiz shularga nisbatan muhabbat hayotni mazmuni mohiyati faqat shu muhabbatda ko'rinadi deb o'ylayman nimadan voz kechishingiz mumkin muhabbat uchun ko'p narsadan voz kechishib to'g'ri keladi o'zingiz aytingizki yuqorida qurbonlik bo'lmasa bir narsa yaxshilikka erishmaydi Abduhaym aka bizga kelayotgan kulfatlarga o'zimiz aybdormizmi yo'q qisman hammasiga biz aybdor obyektiv subyektiv sabablar bo'ladi kulfatlarga o'zimiz chaqiradigan kulfatlar bo'ladi tabiiy ravishda keladigan kulfatlar bo'ladi hammasiga o'zimiz aybdor qilib balagardon qilib qo'yadigan bo'lsak bir umr o'zimizni qoralab o'tishimizga to'g'ri keladi o'zimiz o'zimiz balki har doim umr davomida har doim inson o'zini taftish qilishi kerakdir taftish har kuni taftish qilasizku men qanday yashayapman deysiz nima uchun mana shu narsa mana shu balo menga yuqdi demak men nimadir qilib qo'ydim yo'qmi bu taqdirimda deb ketaveramizmi yo'q endi daraxtdan bejiz bir yaproq uzilmaydi deydiku olib qaragan paytda demak o'zimiz sababchimiz har bir tasodifda ichki qonuniyat bo'ladi deydi bizni o'tganmiz falsafada olib qaragan paytda endi juda kulfatlarda o'zini aybdor qilib o'zini o'zi ezib yurishiga qarshiman borib qaragan paytida
болды күлфат енді нима қыламыз менде ең мұхим шында алынған сабақ мына біз қанша дүш келеміз күлфатқа бақсызлыққа қиянатқа оны естен шығарыш керек оны алынған сабақшы мұхим іш сабақты мен шында шуна қашнақ сабақ шығардым деген шу сабақ ертеге сізге қымбат болады шу сабақ сізге сүйенш болады ниманы кешіре алмайсыз дост қиянаты достарыңыз көп ма кәм yaqin do'stlarim kam men endi xonamning ishini odamman shunga do'stlarim kamroq yaxshi do'st tutinish uchun ulfat bo'lishi kerakmi yo'q yo'q ulfat ulfatchilik dasturxon atrofida do'stlik bo'ladi man bir ikkita yaxshi sirdosh do'stlarim bor ehtimol bir yilda bir ko'rishamiz olti oyda bir ko'rishamiz bemalol o'tirib gurunglashib nima sizni g'azablantirishi mumkin endi bular ko'p o'zimizni ishi savodsizlik olib borgan paytida o'zbilarmonlik maqtanchoqlik har kuni ko'radigan bezbetlik insonga nisbatan yomon munosabat degan paytlarda insonga bepisand qarash bu juda ko'p sanayversa adog'i hozir sizning yozayotganlaringiz qilayotganlaringiz hammasi ma'naviy jihatdan o'zingizni tiklash uchun to'g'rimi asosiy maqsad shumi asosiy maqsad aytadigan gapim bo'lsa bu dunyoga kelgandan keyin men nimadir aytib qolishim kerakku degan bir fikr turadi hamisha olib qo'ygan paytda har asarda nimadir aytmoqchi bo'lasiz juda ulug' gaplar aytmoqchi bo'lasiz o'zingizcha lekin bu u muhim emas aytadigan gapim muhimku olib qo'ygan paytda o'qigan o'quvchi meni tanimaydigan bilmaydigan o'quvchi shuni o'qigan paytda shu gapni oladim degan bir fikr turadi hamisha birinchi o'rinda shu aytmoqchi bo'lgan gapim chunki shu gap bo'lmasa yozolmaysiz o'sha abduqahorni zo'r gapi bor yaxshi asar deydi ba'zan bo'ri tishi serak satan ta'sir degan narsasi borku mashhur shar deydi chiroyli bo'lib turadi ba'zi asarlar deydi bittagina savol bering deydi aytmoqchi bo'lgan gaping nima deydi bu igna deydi qush sharini deydi yoradi deydi hech narsa qolmaydi deydi uchib ketdi osmonga xuddi shunday bilan nima yozdingizmi elga oshkor qildingizmi o'zizdan orttirib turib aytadigan gapingiz bo'lishi kerak fikr mushohada bo'lishi kerak mayli o'sha o'ndan birini o'quvchi olsin yuzdan birini olsin lekin katta gapingizni hech bo'lmasa bir qismini aytan quruq qog'oz qoralashda nima kerak bu quruq ijod qilishdan nima kerak bor birovni vaqtini o'g'irlashdan aytdiku birovni qimmat vaqtini o'g'irlashga istihola qilasiz ba'zan yozgan narsangizdan nimadir qolsin hech bo'lmasa hozir bir dog' qolsin bu shu niyatda yozilgan asarlar mistikaga ishonasizmi mistikaga ko'p ishonmasdim ayniqsa biz aniq fanlardanmiz polklinikada lekin bir ikki sirli olam jurnalida ishladim ekstrasenslar bilan ko'rishdik mistikadan falocha deganlar bunaqalarni ko'rishdik keyin oxiri ular haqida satir qissa yozdim 90% 95% yolg'on ekan degan bir haligi nujlar ko'ramiz deb tog'larga chiqqanmiz ular bilan aniq fanlarda o'sganman baribir ko'proq matematika men yaxshi ko'rgan fanim matematika dunyoga qarash adabiyot bilan matematika orasida yer bilan osmoncha farq bor lekin buyuk matematikni man chiqara olmasman lekin adabiyot orqali men odamni tarbiyalashim mumkin matematika bilan adabiyotni teskari qo'yishlarga juda ko'p eshitib qoldim keyingi paytlar ayniqsa man jurnalistika fakultetidan olib tashlashdi matematikani deyishdi men juda achindim shu Bekonning mashhur gapi bor matematikani bilgan odam deydi boshqa fanlarni biladi deydi matematika bo'lgan san'atni biladi deydi bu aksioma bu matematika bilmagan odam qanaqa boshqa fanlarni bilishi mumkin matematika izchil fikrlashni o'rgatadi irratsional fikrlashni o'rgatadi mushohada yurishni o'rgatadi xulosa chiqarishni o'rgatadi adabiyot shuna sajensin kim bo'lgan bilasiz matematika o'qituvchisi bo'lgan olib qo'ygan paytlar endi hop aytmatov zootexnik deylik o'zimizni husnu sharif o'rmonchi shayx mayli injener olib qo'ygan matematika fanlarini otasi yangi bezat dunyo o'zi raqamlardan sonlardan iborat olib qo'ygan dunyo buyuk matematik qoinotlarda bo'yicha yashaydi qarang biz quyoshdan masofadamiz sol oshib ketsa muzlab qolamiz yaqinlashsa kuyib ketamiz yoki o'qi bu taraf aylanadiku 3 gradusga oqsa oxir zamon bo'ladi va xuddi shu tushunchalarni adabiyotga ham tatbiq qilsa bo'ladi adabiyotsiz matematikasiz adabiyot o'zi bo'lishi mumkin emas olib qaragan payt men nazarimda endi matematikani yaxshi ko'rganim uchun ehtimol olib qaragan paytlar chunki mana rassom ham chizgan payt matematik qonunga bo'ysunadiku da Vinchining asarlarini qarang insonni qanday komilligini matematika isbotlab bergan olib qaragan paytda xuddi shunday meni nazarimda yaxshi matematikdan yaxshi adabiyot chiqadi yaxshi yozuvchi chiqadi adabiyot tushunadigan odam chiqadi yana bir fikrim biz politexnika o'qiganimizda aytdingizku paxtaga chiqardik kechqurun gulxan bo'lardi o'sha paytlar politexnika institutini bolalar she'r o'qishardi usmon azim she'rlarini navoiyni guli monologini demak fiziklar va liriklar deymizku matematiklar adabiyotimizni
juda yaxshi bilishadi o'sha paytlar. Agar Amerikaga borsangiz, maxsus maktabga kirib ko'rdik. Tarixni umuman bilishmaydi bizning bolalarga nisbatan. Juda men hayron bo'ldim. Yo'nalishni tanlashadi, tamom. Ixtisoslashgan ekan. Savol bersangiz javob bera olmaydi. Bizning bolalarimiz Christopher Columbusni biladi, Amerika Vespuccini biladi olib boraman. Maktab bolalarimiz. U maxsus maktabda o'qiyapti. Yiliga 20 ming dollar, 18 ming dollar ekan. Temur kim desa bilmaydi. O'zbekiston qayerda desa, Afg'onistonmi, Pokistonmi deb so'rashadi. Hech kim Temur bilasizmi, Amerikalikmi deb so'rashadi. Qarang, bizning bolalar yaxshi bilim bor ekan deb, bilim yana o'sha bilim asosi yaxshi ekan deb. Bilim yana kengaysa dastlabki o'sha fundamental bilimni olinadigan bo'lsa, hech bo'lmasa yaxshi-ku o'sha. Men nazaram bilim faqat yaxshilik xizmat qiladi. Yana bironta gapingiz bormidi aytadigan? Yo'q, siz so'rasangizmi javob beraman. Soatga qarayapman. 40 minut bo'ptimi? So'rasangizmi bemalol o'tlab ketmagan bo'lsak. Yo'q, o'tlamadik shekilli. O'tlamadik. Farzandlaringiz bilan do'stmisiz yoki konservatormisiz oilada? Mutlaq aytib bo'lmas. Ko'proq do'st, ozgina konservatorligan bo'lib turar, chunki mana bu qilgin sen, mana buni o'qigin, mana buni qilgin deb talab qilib turmasangiz ham, ayniqsa yosh paytlari mustaqil bo'lgandan keyin, rimihol shakllanib bo'lgandan keyin qiyindir yosh paytlarda. Qachon talab qilmasligimiz mumkin? Qay davrda? Mana 18 yosh boladan o'tdi, biz endi o'yini shaxs shakllandi. O'zicha dunyoqarashi bor, o'zini falsafasi bor, nuqtai nazari bor. Ehtimol sizdan yashirar, lekin borda u odamni olib qaragan payt oldimizda butun boshqa odam turibdi, inson turibdi. Biz uni hurmat qilishimiz kerak endi. Uning o'zi tanlagan qarorlarni hurmat qilishimiz kerak. Men ham o'g'limga falon fakultet topshir degandim borgan paytimizda. Yo'q, odam mana bunda o'qisam degan fikr paydo bo'ldi. Topshir. Kirib ketdi byudjetga o'zining kuchi bilan. Demak, to'g'ri qilgan ekanda ehtimol borib qurgan paytda. Bu mening tarbiyamning mahsuli deysizmi? Yo'q, bu biz turtki berganmiz. Tarbiyalab u agar o'zida bor bo'lsa olib ketish undan. Biz dastlabki turtkini beramiz, dastlabki o'sha tezlanishdi. Bolani o'zi olishi kerak o'sha. O'sha matematika tezlanishdi. Noqobil farzandning borligi oilada bu nimadan deb bilasiz? Bu katta fojiani aytdingiz. Bayagida millionta sabab bo'lishi mumkindir. Noto'g'ri tarbiya bo'lgan bo'lishi mumkin. Yo, ibrat noto'g'ri bo'lgan bo'lishi mumkin. Tarbiya beramiz, endi aslida biz ibrat bo'lishimiz kerak hayotda. Bugun buni gapirib, buni qilib tursak, bola baribir o'sha ibratga qaraydi olib qo'yadi. Ehtimol ibrat noto'g'ri bo'lgandir. Yo, muhit, tanish-bilishlar muhiti, do'stlari muhiti katta bo'lgandir. Buni endi har bir holatda bu fojia individual qarashga kelsa, umumiy gaplar yo'q. Irsiy dominantlik mavjud deb hisoblaysizmi? Shu bo'yicha bir kimdir bahslashib qoldik. Hammasi irsga bog'liq, genetikaga bog'liq degan paytlar kelmadi. Asarlar o'qib chiqdim. Hech bo'lmasa 50% holatda genetikani roli bor ekan olib qolgan paytda. Lekin 50% holatda ham bemalol inson 100% o'zgarib, albatta o'g'rim balasi o'g'ri bo'lmaydi-ku. Qanaqa yosh odamlar chiqadi olib qolgan paytda. Yo'q. Xuddi haligi qoni buzuqning qoni buzuqligi deylik 4-chi avlodda o'zidan namoyon bo'lishi mumkin deyishadi. Ming tarbiya berman. Mumkin deyishadi. Agar yaxshi tarbiya olib, zo'ridan bo'lib kelsachi, avlodda eng yaxshi odam chiqadigan bo'lsachi, qolgan deydi. Ming tarbiyali insonlar qamoqda qamalib yotibdi. Chorasiz, ilojsiz deb buni olib. To'g'ri yashaganlari ham bor, to'g'rimi? Nohaq qamalganlari ham bor. Qamalganlari ham bor. Men buni irsiyatga bog'layman, balki qisman. Yoki qilingan xatolarning yoki qilingan gunohning jazosi deb. Qisman bo'lsa kerak. Qisman bo'lsa kerak paytda, chunki hammasini unga to'nkab qo'yadigan bo'lsak, unda butun harakatimiz nimadan olib qoladi? Inson o'zgartirishga, tayyorlanishga bir harakat nimadan olib qolgan paytda. O'sha savol Amerikada xususiy qamoqxonalar bormi? O'sha yaxshi fikringiz esimga tushib qoldi. Qancha qamoqxona qurish kerak xususiy degan bir ularda savol tug'ilganda, juda oddiy ekan arifmetika ularda. Mana bugungi bolalardan necha qismi savodsiz? 1 million bola savodsiz. Ulardan 400-500 ming jinoyatchi bo'ladi. 400-500 ming kishiga moslab qamoqxona qurish kerak degan. Savodsiz boladan albatta jinoyatchi chiqadi degan shu aksioma bor ekan Amerikada ham. Bu yaxshi fikr. Demak, bu savodsizlik faqat harf tanimaslik deb bo'lmasligi kerak bizning nazarimizda, o'sha ma'naviy sal komillikka intilish bo'lish kerak deb. O'zini o'zi tanishga intilish bo'lish kerakdir. Faqat harf tanisa-yu, bu tarafdan mutasib bo'ladigan bo'lsa albatta jinoyatchi chiqadi deb qo'yadi. Hatto irsiyatsiz ham jinoyatchi chiqadi. Genetikasiz ham jinoyatchi chiqishi mumkin. Amerikan tajribasi menga juda ma'qul bo'ldi. Qarang, uzoqni ko'zlagan baribir amerikaliklar to'g'ri fikrlaydi-da. Savodsizlar jinoyatchi chiqadi deyapti.
Shunday yashash kerak iborasini davom ettirasizmi? Mashhur ibora. Maktab payti yodlaganmiz. Keyin bir afsus chekmaydigan. Balki sal o'zgartirib aytib berarsiz. Ozgina faxr bo'lishimiz ham aloqasi, o'zagi bari qolaveradi haqiqatdan ham. Tasavvur qilib ko'ring, yashadim degan paytda yuz qizarib ketmasa, biron marta ham shu. Hatto shaqa she'r emas ekan, umrim oxirida yashadim desam, qizarib ketmasam deb, uyalib ketmasam, biron bir holatimda. Shu oxirida yashadim degan paytda odam qizarib ketmasa kerak. Uyatdan, xijolatdan yolg'on gapiryapman-ku, palon paytda to'g'ri qildim-ku degan narsalarda. Shunaqa umr bizga nasib qilsin, qizarmay, umr yakunida yashadim deb ayta olish. Ko'p noto'g'ri ishlar qilganmisiz? Ha, bo'lib turgan. Uchrab o'sib mumkin emas hayotda. Xato bilan gunohning farqi bormi siz uchun? Gunoh endi xato ba'zan bilib, ba'zan bilmay xato qilasiz. Endi gunoh ishdan xudo asrasin deydi. Gunohdan xudo asrasin deydi. Bu gunohning yuki yomon, sizni ezib manaviy chilparchin qilib tashlaydigan narsa gunoh. Xatoni kechirish mumkindir. Darajasiga qarab turadi. Gunohni kechirib bo'lmaydi deyishadi. Sizga yomonlik qilgan odamni jazo tortganini ko'rganmisiz? Bir ko'rmadim, eshitdim. Bu badqohlik bo'lmasin, endi eshitdim. Ehtimol boshqa ishlar uchun bo'lgandir. Albatta men uchun emas, boshqa ishlar uchun bo'lgandir. Bejiz emas deb aytganingizdek. Quvondingizmi o'shanda? Yo'q, bir oilasiga achindim. Baribir. Oilada baribir muqaddas. Ota nom bir. Yana nima muqaddas siz uchun? U oila muqaddas bo'ladigan bo'lsa, shu baytgan sevgi muqaddas, hayot o'zi muqaddas, ijod muqaddas, qarayman paytda. Ixtiro muqaddas va burch muqaddas. Biz burchimiz, afsus ko'pini burchimiz bajara olmayapmiz, kam bajaryapmiz. O'z-o'zini qoniqmaslik hissi ko'proq bizda. Farzandlaringiz olib ber degan narsani olib bera olmaganingizda burchimni ado eta olmayapman deb o'zingizni qiynaysizmi? Bu hayotda bo'lgan endi imkon darajasida biz hammasi olib berolmaymiz degan paytlari. Qo'li kaltalik bu dangasalikning oqibati emasmi? Yangi zamonning qarashlarida qarang, kapitalizm qarashlari paydo bo'la boshladi. Biz qo'li kaltalik dangasalik. Amerikacha qarash bo'lib qolgan paytda kambag'almisan, o'zing aytdirsin. Kasalmisan, o'zing aytdir. Nimaga vaqt topolmadin? Nimaga ishlamadin dedi olib qolgan paytda. Lekin boy aytganingiz halol yashab qo'li kalta bo'lsa, bu nimasi dangasalik? Bizda yaqinda farroshni surishtirdim. 280 ming oylik oladigan farrosh soat 5 da chiqib turib, 3-4 ta balasi bor. Qanday balasi olib beradi narsani? Yoki hamshiralar bilsangiz kerak 280 ming oylik olishadimikan? Bir shtatni 4 ga bo'lganda haligi ishchi o'rni yaratish uchun ular qanday qilib turib, bolcha qazini bo'ladi? Halollik bu uyatga kelish kerak emas, olib qaragan paytda. Halollik dangasalik bilan halollikning farqi bor. Bu kapitalizm xos narsa, eng yomon narsa olib qarang. Siz o'zingiz aytdirsan deyapti. Chunki kapitalizm imkoniyatlari teng. Biz Amerikada bo'lganda men imkoniyatlar teng mamlakat maqoyasi. Imkoniyat teng bo'lgan paytda erisha olmaslik bu boshqa narsa. Lekin muhitdan, tabiiy sharoitdan kelib chiqib turib, halol yashab va bolalardan nimadir olish aksincha taqsimga sazovor. Halol yashab taqsimni qilaylik, buni olib qarang. Qani hammaga teng imkoniyat bo'ladigan bo'lsa, hammada dastlab kapital 1 million dollar bo'lsin, keyin kambag'al bo'lib ketsa, biz uni qoralasak bo'ladi kapitalizmga xos tarzda. Avval teng imkoniyat beraylik olib qarang. Hozir imkoniyatlar teng emas-ku bizda. Kimda qanday imkoniyat bor? Shu farrosh bilan millionlar imkoniyat tengmi? Yoki ikkita talabani imkoniyat tengmi qarang olib qarang paytda. Aynan imkoniyati bo'lmagan odamlardan buyuk shaxslar chiqadi. Bu aynan o'sha qarama-qarshilik qonuni. Aytaman, pichoq nima charchlaydi? Uchqun chiqadi, lekin o'tkirlanadi olib qarang. To'siqlar ham xuddi shunaqa. Va men o'zini isbotlashga urinish olib qarang paytda. Odam bo'lmasan degan eshitdingi bilasiz olib qaragan payt matta haydamoqchi bo'lishgan lekin isbotladi kimligini olib qaragan paytda Edisonni maktabda haydamoqchi bo'lishgan onasini qanaqa qasdi qarama qarshi bo'lib turib qasdni qasd shularda o'zini kimligini isbotlab beradigan darajada ularniki 2 barobar 10 barobar qayta yaxshiroq chunki u 2 barobar 10 barobar yaxshiki o'zini isbotladi kimligini o'zini o'zi shakllantirdi va isbotladi dunyoga ko'rsatdi kimligini bu eng katta ibrat mana shu emasmi aslida olib qaragan ko'pda ham tarixda bunaqa emas qaysi birini aytasiz siz ham isbotladingiz shekilli. Biz harakat qilyapmiz faqat. Hali hammasi oldinda. Va shoh asarlarni kutib qolamiz sizdan, xudo xolisa. Rahmat. Qiziqarli, mazmunli, saboq bo'lguvchi suhbatingiz uchun katta rahmat. Sizga rahmat. Azizlar, bu ikki eshik orasi ko'rsatuvi edi. Bugungi qahramonimiz yozuvchi Abduqayyum Yo'ldoshev edilar.
Keyingi ko'rsatuvlarimizgacha o'zingizni va qalbingizni ehtiyot.